Judayam man yaxshi bo'ldim dek. Man ham bir kasalimni boshiga 20 yil bo'ldi. Uch martalab operatsiyalar bo'lganman, грыжа mda operatsiya qilgizganman. Allohga shukurki, shu operatsiyalar vaqtincha yaxshi bo'ldim. Yana o'sib chiqdi грыжа lar. YouTubeda ko'rib shu yerga keldim. Dushanba kunidan лечения larni boshlab, Xudoga ming qatla shukur, Allohga shukur. Mana bugun to'rtinchi kun, manga ancha yengillik. Man o'zim umuman aqalli hattoki bitta piyolani yuvishga qurbim yetmas edi, tikka turolmas edim, bir nimaga suyanib turishim kerak edi. Hozir bemalol turib hamma ishimni qilyapman. Rahmat shu yerdagi hamshiralarga, rahmat. Birinchi o'rinda Muyassar Otajonova hoji onamga rahmat. Ilohim, dunyo turguncha tursinlar. Yo'q, yig'lamang, yig'lamang. Judayam man yaxshi bo'ldim dek. Hozir bu yerga davolanmasimdan oldin o'zimni yurishim, o'zimni turishim juda yam qiyin edi. Hozir bemalol o'zim yura olyapman dedingiz. Xalq bitta ko'rsin, haqiqatdan o'zingiz mustaqillik olganingizni gap isboti bilan deb aytishadi. O'shanga bitta bizga yurib ko'rsatib bera olasizmi hozirgi holatingizni? Man bu yerga kelmasimdan oldin bir yoqlama bo'lib qiyshayib, ikkita qo'ltiq tayoqda yuraman. Bu yerga kelib, mana to'rtinchi kunda hassamni tashladim, qo'ltiq tayoqni tashladim, bemalol o'zim to'g'ri yuradigan bo'lib, yaxshi bo'lib qoldim mana. Ikkita hassangizni tashladingizmi? Ha. Mashalloh. Qanaqa yo'llar bilan davolashdi sizni? Qanaqa muolajalarni oldingiz bu yerda? Man bu yerga kelib fizioterapiyalarni xelini ko'rdim, hammasini oldim: иглотерапия, asal terapiya. Lekin лечения lariga gap yo'q. Bionurlarni oldim Muyassar Otajonovalardan, hamshiralardan, hammalariga kattakon rahmat. Kimki грыжа da azoblanib yotgan bo'lsa, hamma dardga davo bor ekan bu yerda, kelinglar albatta.